Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körülmeler. İstiklal gündelik haberlerini görüşünlerine karşı alımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya Kün Tertifedeki en muhim haberlerini huzuruna sunumuz. Kınamsızlı kıtınlar ekranımız olsun. Xitayning uçuqçisiz hava apparatlarının xavfini hal qilish talep qilindi. Amerikaning bir qism parlament a'zolari Amerika hukumatiga maktub yollab, Xitoyning dehqonchilikda ishlatiladigan uchuvchisiz aeroplanlarning xavfi masalasini hal qilishni talab qilgan. Amerika vazining xabarida bildirilishicha, 6-sentabr Amerikaning 10 necha parlament a'zosi Biden hukumatini Xitoyda ishlab chiqarilgan dehqonchilikka ishlatiladigan uchuvchisiz havo apparatlarining xavfini hal qilishga chaqirgan. Ular maktubda Amerika dehqonchilik maydonlarida ishlatilayotgan bu xil uchuvchisiz havo apparatlarining davlat bexatarligiga xavf ekanligini bildirgan. Reuters agentligining xabar qilishicha, maktubni Jumhuriyatchilar partiyasining avom palata a'zolari yo'llagan bo'lib, ular Elis Stefanik, Ashley Henson va Amerika Xitoy Kompartiyasi strategik raqobat alohida komitetining raisi Jon Molinar qatorliklar ekan. Ular Amerika Yezi Egilik Ministerliği bilan Tor Bexatirliki va Ul Aslaha Bexatirliki idorasidan doğru çeçişki ishlatiladigan uchuvchisiz hava apparatları elib keladigan xavfni bartaraf qilish jihatidagi tirishchanliklarini tafsili tushuntirib berishini talab qilgan. Parlament a'zolari hukumatdan 30-sentabrdan burun bu masala haqida dokulat berishini talab qilgan. Ular birdek Xitoyning uchuvchisiz havo apparatlari ishlab chiqaruvchi shirkati DJI'ning zo'r miqdordagi uchuvchisiz havo apparatlarini tilg'a olib, buning bir bexatarlik masalasi ekanligini ta'kidlagan. Maktubda DJI shirkatining dehqonchilik ziroatlarini sug'urishda ishlatiladigan uchuvchisiz havo apparatlarining Amerikada hujum qo'zg'ashqa ishlatish xavfini nazardan saqit qilg'ili bo'lmaydi deyilgan. Parlament a'zolarining maktubida Amerika Savdo ministrligining qoral tosh supisi supitida ishlatish ehtimolligi bo'lgan dori chachquchi uchuvchisiz havo apparatlariga qarata eksport cheklamasi yo'l qo'yganligini qayd qilib o'tgan. Amerika Savdo ministrligi 2020-yilning 12-oyida Xitoyning DJI shirkatini jazo tizimligiga kirgizgan bo'lib, ministrlikning ruxsatsiz Amerika texnikalarini mazkur shirkatga eksport qilish cheklangan edi. Xitoy Uyg'ur tibabati retseptlarini yutib olish harakatini rasmiylashtirmoqda. Xitoy Sharq Turkistonga tajovuz qilib kirgandan beri izchil turda Uyg'urlar barpo qilgan Uyg'ur tibabati dorigarligi sohasidagi ufuqlarini va muhim retseptlarini Xitoy tibabatining bir qismi qilib olishni davomlashtirib kelgan. Xitoy yaqinda yana aqliy mulk madaniyat meroslarini o'g'irlash harakatini rasmiylashtirish rasil maqsadida atalmish Xinjiang Chungyi tibabati dorilari milliy tibabat dorilari mutaxassislari ombiri qurib chiqqan. Xitoy xalq dorining 6-sentabr xabar qilishicha atalmish Uyg'ur avtonom rayonlik dori nazorat qilish boshqarish idorasi yaqinda atalmish Chungyi tibabati dorilari va milliy tibabat dorilari mutaxassislari ombirini ta'sis qilgan va buning uchun Sharq Turkistonning ichki sirtidan 138 mutaxassisni taklif qilgan bo'lib, taklif qilish muddati 3 yil ekan. Xabarda da'vo qilinishicha, mazkur 138 mutaxassis atalmış Uyğur Abdunum rayonunun içi sırtıdaki pen tətqiqat uğrulları, ali məktəblər, davalaş aparatları, karxanalar və alaqıdar tarmaqlardaki doğrugərlik, botanika, işləb çıxırış, süpət başqırışını qeyliblaşdırış, siyasət cəhətdən məsləhət biriş, tizimğı eliş, başqırış qatarlıq sahələrge çetildikən. Xəbərdi yana təklif qılınğan mütəxəssislərinin atalmış Uyğur Abdunum rayonunun doğrularını ölçəmləşdiriş quruluşu, qadimki danlıq retseptlar, Xitoy dori materiallarını qeyliblaşdırıb, terish, östürüş, xizmət tərtibi, texniki yetəkçiliki hüccətlərini tüzüb çıxış qatarlıq cəhətlərdən texniki məsləhətçiliki bilən təminləydiğalıqı, ondan başqa yana alaqıdar tarmaqlarının Xitoy tibabəti doğruları, milli tibabət doğruları pən tətqiqat teməsi tətqiqatını qanat yaydırılışıqı yardımlaşıdığalıqı dəva qılınğan. Xitoy yaqinqi yillardan beri Uyg'ur tibabat olimlari avlatma avlat tadqiq qilish orqali ijod qilgan Uyg'ur tibabat retseptlarini o'zining qilib olish, Xitoy tibabatining bir parchasi qilib ko'rsatish uchun Uyg'ur tibabati degan atalg'uning o'rniga milliy tibabat atalg'usini ko'plab ishlatib kelgan. O'tgan yili 2-sentabr Xitoy tibabati dorilarini boshqarish idorasi organ to'rining xabar qilishicha, Xitoy dori nazorat qilish boshqarish idorasi Xitoy tibabati dorilarini boshqarish idorasi bilan birlikda atalmish qadimki davrdagi klassik donliq retseptlar mundarijasi 2-turkumni e'lon qilgan. Mundarijiga jami 217 tunji retseptliq dori kirgizilgan bo'lib, buning ichida Uyg'ur tibabatiga tavar retseptlardan 38 dori retsepti bor ekan.
Bildirilishicha Uyg'ur tibabati dorilarining navbatdagi muqim retsepti 2000 dan oshadigan bo'lib, bulibmo tarqalishgan zukam, atiplik jigar yallug'i, betiplik jigar yallug'i, suzilma kaniyichi yallug'i, yurak miya qon tumor kesili, yellik bug'um og'rig'i, oq kesal, sunuq teri kesili qatorliklarni davolashda ko'rinarlik unumi bor ekan. Yaqinqi yillardan buyon Xitoy Sharq Turkistonda izchil turda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatiga mos holda Uyg'ur tibabat dorilari ishidagi tajribadan o'tgan muhim retseptlarni Xitoycha tarjima qildirib, har xil bahonalar bilan Uyg'ur tibablarining ilmiy amgigini o'zining qilib olgan. Tashkilotlar birligidan bir hay'at Hindistonda ziyoratda bo'lmoqda. Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlari birligining raisi Hidoyatulla O'g'izxon boshchiligidagi bir hay'at 8-sentabrdan boshlab Hindiston ziyoratini boshladi. Hay'at bugun Hindiston parlament a'zosi, shundoqlik kengash palata a'zosi Shiri Sujit Kumar apandini ziyorat qilgan. Bu jarayonda hay'at oldi bilan Shiri Sujit Kumar apandiga Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyatini, Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini tanishtirgan. Orqadan Sharq Turkiston masalasini Hindiston parlamentida, shundaqla Hindiston jamiyatida qandoq kun tartibga keltirish haqida fikr almashtirgan. Hay'at bu jarayonda yana Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyati sababli Sharq Turkistondan qaytib chiqish jarayonida Hindiston chegarasidan qonunsiz o'tganlik bahonasi bilan Hindiston hukumatı tarafından tutqun qilingan 11 yildan buyon Hindistonda izchil tutib turilgan Uyg'urlarning qo'yib berilish masalasi haqida suhbatlashgan. Hay'at oxirida parlament a'zosi shundoqlik kengash palata a'zosi Shiri Sujit Kumar apandiga Uyg'ur do'ppisi va Sharq Turkiston bayrog'i tushirilgan sharpa taqdim qilgan. Ma'lum bo'lishicha kengash palata a'zosi Shiri Sujit Kumar Xitoyga qarshi xalqaro parlamentlar ittifoqining a'zosi ekan. Kuchar shahrida yer tavridi. Sharq Turkistonning Kuchar shahrida 3.4 ball yer tavridi. Xitoy yer tavrash ahvolidan ma'lumot berish stansiyasining xabarida bildirilishicha, Oqsu viloyati Kuchar shahrida bugun Urumchi vaqti soat 9:05 da 3.4 ball yer tavrigan. Xitoy hozirgacha yer tavrash ahvoli haqida boshqa tafsili ma'lumot bermagan. Isroiliyada Netanyahuga qarshi eng cho'ng namoyish o'tkazildi. Isroilning nurg'ullig'an joylarida Xazdagi Falastin guruhlari bilan asir almashtirish kelishimi tuzishni talab qilib namoyish o'tkazildi. Turkiya Avaz radiosining bugungi xabarida bildirilishicha, Tel Aviv, Quddus va Hayfa qatorliq nurg'un shaharlarda 10 minglab kishi ko'chalarga chiqib asir almashtirish kelishimi tuzishni talab qilgan. Namoyishchilar Netanyahu hukumatidan G'azzadagi falastinlik guruhlar bilan darhol asir almashtirish kelishimi tuzishni talab qilib shiorlarni to'vlagan va lozunkalarni ochgan. Tel Aviv va Hayfada namoyishchilar bir qism asosliq yo'llarni qatnashdan to'sib qo'ygan. Isroilning Kanal 12 televiziyasi tunugun o'tkazilgan namoyishlarning 2023-yil 7-oktabrdan buyonki eng cho'ng namoyishlardan biri bo'lganligini xabar qilgan. Isroilning 7-oktabrdan beri G'azzaga qilayotgan hujumlarini to'xtatish uchun taraflar uzundan buyon muzokaralarni davomlashtirmoqda. Netanyahu bo'lsa, Isroilda va xalqaroda siyosiy sabablar tufaylidilla Hamas bilan asir almashtirish kelishimi tuzmayotdi deb ayblanib kelmoqda. Isroilning kelishim loyihasiga qo'shib olgan moddalari bo'libmi Misr G'azza chegara liniyasi Filadelfiya koridorini kontrol qilishni davomlashtirishdagi tarsaliqi muzokaralarni qiyinlashtirayotganligi ta'kidlanmoqda. Hurmatli ko'rmadirimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mushu yerda oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programda ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.